Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun biz samarqandlik bitta mijozimizga Instagram orqali Wagner 395 заказ qiluvdilar. Shuni доставка qilish jarayonidamiz. Qadrli do'stlar, mana mijozimizni заказ qilgan Wagnerlari mana ochilmagan, упаковка da. Qadrli do'stlar, mana Samarqandga доставка qilayotgan Wagner 395imiz mana ochib, ichidagi hamma narsalarni birma-bir tekshirib ko'rib, mana saplovlari, shlanglari, pistoletlari, hamma yeri bor. Mana shunaqangi Wagner apparatlar kimgadir qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, bizda hozirgi kunda 20 xil mavjud. Bemalol ko'rib, tanlab xarid qilsangiz bo'ladi. Pastiga raqamlarni qo'yaman. Bitta shu 395imizni 3 xil varianti bor mana. Qolgan variantlar ham 20 xil. Bemalol kelib, tanlab xarid qilsangiz bo'ladi.